Assalomu alaykum, sizlar bilan Ibrohimov. Men bugun hozir Minecraft serverlariga ulanayotganda ba'zi bo'lishi mumkin bo'lgan muammolarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Misol uchun, endi men bu server ishlayapti deb tasavvur qilaylik, ulanishga harakat qilsak bir xillarida shunaqa ashibka chiqib keladi. Ishlab turgan serverda ham shunaqa ashibka chiqib keladi. Bu muammoni hal qilish hal qilishga bitta variantini ko'rsatib beraman. Xo'sh, bu muammoni hal qilishda bo'lishi mumkin bo'lgan variantlardan bittasi IP adresini serverda topolmayotgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun biz tarmoq nastroykalariga kiramiz va u yerdan adapter nastroykalariga kiramiz. Mana menda adapterlar chiqdi. Wi-Fi dan ulangan bo'lsangiz, buni tanlaysizlar. Agar simdan ulangan bo'lsa, qanaqadir Realtek PCI, misol uchun mana buni yozyapti menda. Anda iminda mash orqali ulangan olaman. Properties in pasini bosasizlar, ruscha bo'lsa ot esimdan chiqib qoldi, svoystvo degan joyimi shunaqa bo'ladi. Hop, shu yerda internet IPv4 degan joyda nastroykaga kirish kerak bo'ladi. Misol uchun IPv4 oxirida yozilgan bo'ladi ruschasida, o'shani nima qilasizlar, topasizlar. Xo'sh, bu yerda mana bitta tepasidagi yoqu turgan bo'ladi. Pastidagi o'tkazib turib, yo'q. Mana hammasida tepasidagi turgan bo'ladi. DNS degan joyida pastidagi o'tkazsizlar-da, KMSga yozasizlar. 88 Google DNS serverini kiritamiz, chunki bizda qanaqadir uzun online shular DNS serverlari hammasida muammolar bor-da, qanaqadir o'shani hisobiga biz Minecraft serverlarga kirishimizga imkon bermaydi. Qanaqadir ularda yangilanishga ko'p vaqt ketib qoladi, o'shaning uchun shunaqa muammo bo'ladi. Okay bosasizlar. Men hozir cancel deb bosaman, chunki menda men bitta nastroyka qilgan narsalarim uchib ketadi. Oxirida sizlarda ham mana shu yerga qayta kirsanglar, mana men bitta 8888111 bo'lish kerak. Mana shu ikkita IP DNS serverdan bittasini deb o'xshab ketish ehtimoli ko'proq server kirayotganda. Mana bu tepa tomon boshqa narsa uchun bunga tegmaysizlar. Mana bunaqa turish kerak qisqasi. Menda unaqa lekin plus. Hop, qisqasi okay bosamiz. Mana Wi-Fi da ham mana shunaqa qilib qo'yganman. IPv4 va mana pastda 8888111. Okay. Shu ishlarni qilganimizdan keyin ko'pincha menda muammolar bo'lmay qolishi boshlagan edi. Bemalol serverlarga kirib o'ynavardik. YouTube uchun ochgan serverlarimiz, misol uchun shunaqalar hammasi bitta. O'shalarda ham shunaqa muammolar bo'ldi boshida. O'shalarni oldini olish uchun. Xo'p, endi hozir yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Ertaga xudo xolisi stream qilmoqchiman. 13-sentyabr kuniga to'g'ri kelar. Videoni keyinroq ko'radigan odamlar uchun. Uning uchun prosta sizlar ham kirishingiz mumkin deb serverimga kirayotganingizda muammo bo'lmasligi uchun shu narsani oldindan qildim videosini de. Hop, misol uchun mana bu server adresini beraman. Mana bu server adresini kiritasizlar, streamni tagida yozib qo'ygan bo'laman. Streamda ham har safar chatda yozib turaman bu narsani. Mana bu server adresini yozasizlar, qanaqa bir men bergan qanaqani. Bemalol kirib bizning streamda chiqishingiz mumkin bo'ladi. Qiziq bo'ladi degan umiddaman. Agar o'rtoqlaringizda sizlar ochgan serverdagi ulanishda yoki bu libo serverga ulanishda muammo bo'lsa, mana shu videoni jo'natishingiz mumkin. Bemalol o'sha boyagi nastroykalarni to'g'irlab serverga kirishligi ehtimoli oshadi. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Xudo xolisa yakshanba kuni, shu 13-sentyabr kuni stream qilishga harakat qilaman, agar ishim chiqib qolmasa. Endi xohlasangiz, sizlar ham bemalol serverga kirishingiz mumkin. Bo'pti, sog' omon bo'linglar.